Yana bir bor assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va Buxoro us kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari, aka-ukalarimiz, qadrdonlarimiz. Bugun hafta kuniga dushanba 2022-yilning 26-dekabr kuni demak. Dekabr oyi ham oxirlab qoldi. Demak, qora quloq qo'ylarimizni zo'rlaridan keldi. O'tgan safar chiqorgan, shu akamiz chiqorgan 35 ta qora quloq qo'yimiz vodiy tomonga dastavka qilib yuborildi. Hammasi vodiy tomonga ketdi. Xo'sh, demak, orasidan faqat bitta mana shu qo'chqorimiz qoldi. O'tgan safargi partiya 35 tani ichidan faqat bitta mana shu qo'chqorimiz qoldi. Qora quloqlarimiz hammasi yangi partiyasi, demak, etibodani zo'rroqlari inomarkalarga qiziquvchi akalarimiz bugun akamizga aloqaga chiqaveringdan narxlari kelishtirib beriladi. Xo'sh, qo'y ko'zlarimiz hozirda, demak, aytilish narxi 2,5 million so'm, 2,5 million so'mning ichiga O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. 8 tasi 3 talik tug'adigan, 12 tasi 2 talik tug'adigan qo'ylarimizdan. Demak, opsh soni 20 dona. Qo'chqordan tashqari opsh soni 20 dona. Videomizni oxirigacha tomosha qilsangizlar, demak, 10 bola qo'ylarimizdan ham bor, 2 ta tutgan qo'ylarimizdan ham biz sizlarni ko'rsatib boramiz, ular narxlari bilan bemalol tanishtirib o'tamiz. Qora quloq qo'ylarimiz 2 tish, 4 tish, 6 tish, ya'ni 1-chi qorin, 2-chi qorin, 3-chi qoringa bo'g'oz yosh qo'ylarimizdan. Narxlari 2,5 million so'mdan narx aytilibdi. Adresimizga keladigan bo'lsak, Buxoro viloyati G'ijduvon tumanida ushbu qo'y ko'zlarimiz joylashgan joy hozirda, demak, 2,5 million so'mning ichiga, demak, O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. O'zbekistonni xohlagan joydan keladigan akalarimiz bo'lsa, kelmay turib uydan telefon qiladigan akalarimiz bo'lsa, akamizga telefon qilinglar. Ekran yuzidagi telefon raqamlar 24 soat sizlar uchun ishlaydi. Akamizni qo'llarini siqib, yelkalaridan bemalol siltab, akamiz bilan to'g'rilab kelishib olishlaringiz mumkin. Qo'ylarimiz zo'ridan bor akamizga. Mana bunoqa inomarkalarni zo'rlaridan bor. Narxlari 2,5 million so'mdan, 8 tasi 3 talik, 12 tasi 2 talik tug'adigan qo'ylarimizdan. Yana bize vermagan bazı bir ma'lumotlar qolib ketadigan bo'lsa, akamiz o'zlariga telefon qilib, o'zlari bilan to'liq ma'lumotni akamiz o'zlaridan olishlaringiz mumkin. Qaysi 3 talik tug'adi, qaysi 2 talik tug'adi, akamiz o'zi bu narsani to'lig'icha ko'rsatib beradi akamiz sizlarga. Narxlari kelishtirib beriladi. 2,5 million so'mning ichiga O'zbekiston bo'ylab dastavkasi tekin. 6 ta olasizlarmi, 5 ta olasizlarmi, kelib uylardan tanlasangizlar ham akamizni, demak, tanlangan qo'ylarni o'zini sizlar chiqib mayda moshin bilan ketaverasiz, akamiz uylaringizgacha dastavka qilib beradi. Demak, 10 bola qo'ylarimizdan davom ettirib ketaveramiz. 10 bola qo'ylarimizdan 2 bolasi urg'ochi, qo'yimiz anchagina yirikroq qo'ylarimizdan. Xo'sh, 2-chi qorin tug'ishi 2 bolasi ham urg'ochi. Narxiga keladigan bo'lsak, 3,5 million so'm narx aytilibdi. Albatta, bu ham kelishtirib beriladi. 2,5 million so'mning ichiga O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bu. Ancha yil foydalansa bo'ladigan yosh qo'ylarimizdan. 2-chi qorin tug'ishi 2 bolasi urg'ochi. 2 bolasidan ham foydalanasizlar, xudo xolasa buni. O'zidan ham ancha yil foydalanasizlar qo'y ko'zlarimiz, demak. Xo'sh, 2 bolasi ham qora quloq, 2 bolasi ham urg'ochi. Narxlari kelishtirib beriladi. 3,5 million so'm, 3,5 million so'm ichiga O'zbekiston bo'ylab dastavkasi tekin. Dastavka qilib beriladi, demak, qo'y ko'zlarimiz. Xo'sh, kimlardir xohlaydi, demak, qora quloqni 10 bolasidan olishga, kimdir xohlaydi 10 bolani bo'g'ozlardan olishga ham, kimlardir xohlasa, demak, 10 bola kimlagadir bo'g'oz qo'y kerak bo'lsa, bo'g'oz qo'ylarimizdan ham akamiz dastavka qilib beradi. Demak, keyingi qo'yimizga o'tamiz. Xo'sh, 1-chi qorin tug'ishi, 1-chi qoringa, demak, bir bolasi qo'chqor, bir bolasi urg'ochi. Xo'sh, bolalari ham anchagina yirikroq bo'lib qolgan. Buni narxiga keladigan bo'lsak, bolalari anchagina yirikroqligi uchun buni narxi 4 million so'm narx aytilibdi. Albatta, bu aytilish narxi, bu ham kelishtirib beriladi, demak. Videomiz davomida ko'rib boraversangizlar, demak, davomida bundan ham yirikroq bolalar qo'ylarimiz ham bor, ular bilan ham tanishtirib o'taveramiz. Demak, keyingisi xo'sh, bir bolasi qo'chqor, bir bolasi urg'ochi. Qora quloq bolasi mana bunisi, demak, qo'chqor, qizil barraligi, demak, urg'ochi. Qo'yimiz 2-chi qorin tug'ishi, 2 bolasi ham ancha yirikroq, o'ziga teng bo'lib qolgan. Narxi 4 million so'm narx aytilibdi. Albatta, bu ham kelishtirib beriladi. 4 million so'mning ichiga O'zbekiston bo'ylab dastavkasi tekin. Buni ham dastavka qilib beradi. Xohlovchi, demak, akamizga telefon qilaverasizlar. Qora quloq barrasi qo'chqor, qizil barrasi, demak, urg'ochi. Xo'sh, demak, keyingi 10 bola qo'yimizga o'tamiz. Keyingi 10 bola qo'yimiz 2 bolasi ham, bir bolasi qo'chqor, bir bolasi urg'ochi. Qo'yimiz 1-chi qorin tug'ishi, etibodani o'rta qo'ylarimizdan. Narxi 4 million so'm narx aytilibdi. 2 bolasi ham qora quloq mana bu qo'yimiz, demak. Bittasi xuddi o'ziga tortgan, mana orqasini qo'yib o'tgan, xuddi o'ziga tortgan. Keyingisi sal o'zgacharoq, lekin ikkalasi ham qora quloq. Narxlari kelishtirib beriladi. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. Keyingi 10 bola qo'yimizdan davom ettiramiz. Chora qo'ylarimizdan, demak, 2 bolasi ham qo'chqor mana bu qo'yimizning, demak, 2 bolasi ham anchagina yirikroq. Narxi 4 million so'm narx aytilibdi. Xo'sh, videomiz oxiriga yakunlanib qoldi manimcha, demak, qo'ylarimiz hammasi O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. Ekran yuzidagi telefon raqamlari, akamiz telefon raqamlari
sizlar uchun 24 soat ishlaydi. Aloqaga chiqaverasizlar, narxlari kelishtirib beriladi. Xo'sh, barchalaringizga yoqimli promotor tilayman. Reklama xizmati uchun 99-668-67-78 telefon raqamlariga telefon qilasizlar. Xohlovchini uydan, xohlovchini demak Telegram orqali tashab bergan videosini YouTube kanalimizga